Nega so'nggi paytlarda bolalarga tarbiyachi pedagoglar tomonidan zo'ravonlik va tajovuz ko'payib bormoqda? Oxirgi paytlardagi informatsion saytlardagi yangiliklarning deyarli katta qismini shu kabi xabarlar egallab boryapti. Xo'sh, bunga sabab nima? Qisqa News'ning bu galgi tahliliy sonida shu kabi og'riqli masalalarni birgalikda muhokama qilamiz. Undan oldin sahifamizga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Shu oyning o'zida bog'cha tarbiyachilari bolalarga qo'l ko'targani, qo'pol muomalada bo'lgani hamda maktab o'qituvchilarining o'quvchilarga nisbatan qo'polligi, tajovuzlari haqida bir nechta xabarlarga ko'zimiz tushyapti. Jumladan, Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida o'quvchini beayov kaltaklagandi. Pedagogga xos bo'lmagan harakatlarni sodir etgani uchun o'qituvchiga nisbatan tegishli tartibda intizomiy jazo chorasi qo'llanilgan. Qayd etilishicha, videodagi holat o'tgan yilning dekabr oyida Marg'ilon shahridagi 11-sonli maktabda sodir bo'lgan. Maktabning 8-sinf rahbari 8-sinf o'quvchisini muntazam darslarga kirmay yurgani, sho'xlik qilgani va o'qituvchilarning shikoyatlari sababli koyib tanbeh berib, tartibga chaqirgan. O'quvchiga muallimning so'zlari yoqmagan va ustozga nisbatan hurmatsizlik qilib, qo'pol so'zlar bilan gap qaytargan. O'qituvchi o'zini tutolmay asabiy holatda o'quvchiga qo'l ko'targan. Surxondaryoda muallim o'quvchini kaltakladi. Ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyatida o'qituvchi dars jarayonida o'quvchini kaltaklagani aks etgan video tarqaldi. Qayd etilishicha, mazkur holat joriy yilning 23-yanvar kuni Sho'rchi tumanidagi 4-maktabda sodir bo'lgan. Boshqarmaning xabariga ko'ra, o'quvchi ilgari sudlangan bo'lib, Jinoyat kodeksining 169-moddasi bo'yicha javobgarlikka tortilgan va hozirda tuman ichki ishlar bo'limining profilaktik nazoratida turadi. Yuqoridagi vaziyatlarda o'quvchining quloqsizligi va yetarli tarbiya olmagani yuzasidan bu kabi ko'ngilsiz holatlar kelib chiqqani ko'rinib turibdi. Biroq mana bu holatda pedagogni mutlaqo oqlab bo'lmaydi. Toshkentda o'quvchi qizga erkak o'qituvchi shilqimlik qildi. Aniqlanishicha, shu yilning 4-mart kuni Toshkent shahar Sergeli tumanida joylashgan 322-maktab o'qituvchisi 10-sinf o'quvchisini huquq darsida har xil bahonalar bilan xonasiga chaqirib, eshikni qulflab tegajog'lik qilmoqchi bo'lgan. Shundan so'ng holat yuzasidan ichki ishlar organi xodimlari tomonidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilgan. Sud hukmiga ko'ra, sudlanuvchi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan aybli deb topilib, unga 5 sutka qamoq jazosi tayinlangan. Xo'sh, buni nima deb oqlash mumkin yoki bundan ham tanganing ikkinchi tomonini aybini qidirish mumkinmikin? Samarqandda tarbiyachi unga yaqin bolalarni kaltaklagani aniqlangan. Qayd etilishicha, ushbu holat joriy yilning 14-fevral kuni Jomboy tumanidagi 25-sonli bog'chada sodir bo'lgan. Xabarga ko'ra, tarbiyalanuvchilarga qo'l ko'targan tarbiyachining ishi jinoyat ishlari bo'yicha Jomboy tuman sudida ko'rib chiqilgan va unga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorida jarima qo'llanilgan. Shuningdek, u bilan tuzilgan mehnat shartnomasi xodimning tashabbusi bilan bekor qilingan. Avvalroq Toshkent viloyatida joylashgan maktabgacha ta'lim muassasalarining birida ham tarbiyachi bolalarni gimnastika tayog'i bilan urgan edi. Shuningdek, ushbu tashkilotning tarbiyachisi ham bolalar bilan qo'pol munosabatda bo'lgani aniqlangan. Shuningdek, Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumanidagi Tanzillandiya nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotining tarbiyachilari tomonidan ushbu tashkilot tarbiyalanuvchilariga nisbatan zo'ravonlik harakatlari sodir etilganligi aniqlangan. Yunusobod tumanidagi First Day Cares nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi va tarbiyachi yordamchisining bolalaridan birini ovqat yemagani uchun stulga skotchlab qo'ygani ortidan Senatning Fan, ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi raisi Bahrom Abdullayev maktabgacha va maktab ta'limi vaziri Hilola Umarovaga senator so'rovi yuborgandi. Avvalo, tarbiyachi o'qituvchilarni o'zlarini to'liq tarbiyalash lozim degan fikrga kelasan kishi. Ulardan burch, mas'uliyat, kasb, daxldorlik, kichiklarga izzat, kattalarga hurmat degan qadriyatlarni shakllantirish kerak. Chunki bu holatlar yurtimiz ta'lim tizimida ko'p bora tilga olinmoqda. Bu esa ota-onalar xotirjamligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Holat yuzasidan maktab va maktabgacha ta'lim vazirligi va mas'ullar qat'iy choralar olib borishi vaqti allaqachon kelib bo'lgan. Bu esa bunday salbiy voqealarning kelib chiqishiga sabab bo'layotgan o'qituvchilarni jazolash bilangina bo'lmaydi, balki dars berishga mas'ul o'qituvchini ishga olishda uni ma'naviyatini, psixologiyasini ham chuqur nazoratdan o'tkazish lozim. Shunday emasmi? Siz bu borada qanday takliflar bera olasiz? Izohlarda fikringizni yozib qoldiring. Qisqa News'ning keyingi tahliliy sonlarida ko'rishguncha xayr-salomat bo'ling.